Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar, xorimanglar. Charchamayapsizlarmi? Mana bugun 13-dars. Past continuous haqida gaplashamiz. Past continuous bu o'tgan davomli zamon degani. Zamon bo'lib, biz bu zamonni o'tmishda ayni bir paytda qilayotgan ishlarimizga ishlatamiz. Qilayotgan ishlarimizga foydalanamiz. Misol uchun qanaqa vaqt? Deylik, men aytaman. Kecha o'tgan darsda o'tgandim. Past simple haqida. Past simple degani bu o'tgan zamonda bironta ish qilsak, bu past simple bo'lardi. Kecha futbol o'ynadim yoki shunga o'xshagan. Lekin past continuous bundan sal farq qiladi. Past continuousda aynan bir paytni nazarda tutishimiz kerak. Misol uchun, kecha soat 8 da dars qilayotgandim desak past continuous bo'ladi. Lekin kecha dars qildim desam past simple bo'ladi. Ayni vaqtini aytsak past continuous bo'lyapti. Shunda tushuntira olyapman deb o'ylayman. Ayni bir vaqtni aytish kerak. Endi qanday? Darak kabi. Tak, pozitiv shakli ega continuous zamonlarda emizar ishlash kerak, o'zi bilasizlar. Bu yerda endi past continuous bo'lgani uchun biz was bilan were ishlatamiz. Was were fe'lga ing qo'shamiz va to'ldiruvchi object. Endi gap tuzib ko'ramiz. Misol uchun, kecha soat boya gapda aytaman. Men kecha soat 8 da dars qilayotgandim deyman. I was he she'ga wasligini biz oldingi to be past mavzusida o'tganmiz. Shuni agar bu mavzuni tushunmasanglar, bitta qaytarib o'sha mavzuni o'tib olsanglar bo'ladi. I was doing my homework yesterday 8 p.m. Mana. Men aytyapman, men kecha soat 8 da kechki 8 da p.m. bo'lsa kechki 8 bo'ladi. Kecha soat 8 da dars qilayotgandim deyapman. Yoki-da aytaman, biz kecha obedda futbol o'ynayotgandik deyman. We were playing football yesterday afternoon. Biz kecha obedda yoki obeddan keyin futbol o'ynayotgandik. Bunda ham aniq vaqtini aytayapman. Endi soatga nisbatan aytmayapman, lekin obeddan keyinligini aytayapman. Mana shunaqa aniq vaqti bo'lsa past continuous, lekin aniq vaqtini aytmasanglar, qachon bo'lganini aytasizlar, lekin aniq vaqtini aytmasanglar, bu past simple bo'ladi. Tak, shunda pozitivni biz sariq qilib aytgandik. Shu hisobda endi inkor gapga kelamiz. Negativ shaklida qanaqa bo'ladi? Negativ. Birinchi ega yana endi was va were dan keyin not qo'yamiz. Bularni biz wasn't yoki-da weren't deb o'tganmiz, esingizda bo'lsa. Va fe'lga ing qo'shasizlar va to'ldiruvchi esdan chiqmasin. Mana shunaqa. Was not yoki were not desanglar ham bo'ladi. Qisqartirib wasn't, weren't desanglar ham it's okay. Mashina bo'yab qo'yayman. Tak, qizlarangda. Okay. So, gapni boshladik. Deylik, u qiz aytaman. U qiz kechqurun uxlamayotgandi deymiz. She wasn't sleeping last night deyman. U o'tgan tunda uxlamayotgandi deb o'tgan tun aniqligini aytayapman. Tak, yana
Nima gap aytsak bo'ladi? Okay. It wasn't barking yesterday morning deylik. It wasn't barking yesterday morning. U kecha ertalab hurmayotgandi deyapmiz. Hurmoq degani kuchukka nisbatan aytiladi. Shuning uchun it deb bu yerda itlarni yoki kuchuklarni nazarda tutyapman. Ya'ni u it kecha ertalab hurmayotgandi menga qarab degandek bo'lyapti. Mana buni ham gapni ham mana bu yoqqa o'tkazib olay, shunda yaxshiroq bo'ldi. Yes. This one is negative. Mana bu qoida bo'yicha ketyapti. Endi savol shakli. Question. Savol shakli qanaqa? Birinchi was yoki were. Keyin ega, keyin fe'l, fe'lga ing albatta qo'shiladi va to'ldiruvchi. Object. So'roq, question mark, boshladik. Sen kecha musiqa eshitayotganmiding? Sen kecha kechqurun musiqa eshitayotganmiding deymiz. Tak. You ga verb bo'ladi. Were you listening to music? Were you listening to music? Take o'tgan tunda. Okay. Yesterday night. Sen kecha kechqurun musiqa eshitayotganmiding deyapmiz. Yokida qanaqa gap aytsak bo'ladi? Misol uchun, men kecha kechqurun kechqurun aytyapmiz. Sen kecha ertalab nonushta qilayotganmiding deymiz. Yana sen deb. U deylik, o'g'il bolani. Was he eating breakfast yesterday morning? Mana. U kecha ertalab nonushta qilayotganmidi deyapmiz. Question'ni biz yashilga bo'yab yuboramiz hozir mana shu joyda. Yes, this is that's all. Mana shu past continuous bo'ladi. Gap tuzayotganda men bir nima deb o'ylayotganda bo'lmasa kerak, endi to'g'rimi? Mana bu qoida. Gap qanaqa ketma-ketlikda ketishi. Birinchi was yoki were qo'yasan deyapman. Keyin subject ega qo'yasizlar, keyin fe'l qo'yasizlar, unga ing qo'shasizlar va oxirida qolgan to'ldiruvchilar. Mana bunaqa bu yerda yesterday night, bu yerda yesterday night ham, to music hammasi bular to'ldiruvchi bo'lib ketyapti. O'shanga chalg'imanglar. Mana, yana past continuous qoidasini tushuntirib beraman boshqatdan, yana qaytaraman. O'tgan davomli zamon bo'lib, biz bu zamonni o'tmishda ayni bir paytda qilayotgan ishlarimizga foydalanamiz. O'tmishda ayni bir paytda qilayotgan bo'lishimiz kerak. Zamon tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Video tushunarsiz bo'lgan bo'lsa yoki yaxshi tushunmagan bo'lsanglar, qayta ko'rsanglar bo'ladi. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar.